Siz bir gilam solimga kelyapti shiddat bilan. Qani keldi yuqoriga bir gilam. Qani mahkam bo'ling, o'tkit qo'yasiz polvon aka, bir aylantiring. Ahror polvon, mahkam bo'ling, bir gilam. Qani, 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 qani keldi yuqoriga. Qani, qani mahkam bo'ling. 6-marra solimlari. Qani bir servis bilan borasiz. Adyol ustunlik bilan qaydasizlar, yigitlar. Bir. Aziz do'stlar, to'yimizning birinchi Madonna gilamiga Ohangaron Gonzalez. Yo'ldosh Hoji farzandlari omon bo'lsin. Ahror polvonga qarsak bormi? Qarsak olqishlar, tabriklaymiz. Pastga bobokan otdi. Yo'q, anoniki. Aziz do'stlar, Olmaliq Shavkat akamizning Blok Rich nomli otlari bilan tashladi, Rich nomli otlari bilan tashladi, tabriklaymiz. Pastki marramizga bir par ko'rpa 150 solim berasizlar. Toyloqdan Bodir akamiz Rembosi bilan Anvar polvon tashladi, Chamaylini polvoni. Rashod hoji akamiz o'g'li Anvar polvon, Toyloq, kuyovlar omon bo'lsin.